Babrello komment yozmaguncha ko'chada qolib ketdim. Bu videoni ko'rib olgandan keyin Babrelloning kanaliga kirib, oxirgi qo'ygan videosini ostida biz haqimizda yozib qoldiring. Menga ikki xil turda yordam berishingiz mumkin. Birinchi yordam like bosib, like'lar soni ekraningizda ko'rsatilgan mukofotlarga teng bo'lsa, men mana shu sovg'alarni qo'lga kiritaman. Ikkinchi yordam esa donat qilib, to'liq ma'lumotlar Telegram kanalimda. Telegram kanal ссылкасы описанияda. Мужик сказал, aytdikmi qilamiz, вот aytganda yo'lga chiqdik. Вот popkalar bilan, короче, qo'llab-quvvatlab turinglar. Мужик сказал, мужик сделал, блин, мужик deb. Mujik сказал, mujik сделал, aytganimizda ko'chaga qolamiz dedik va ko'chada qoldik. Mana qanaqa qiyinchiliklar kutyapti bilmayman. Bularni hammasini sizlar bilan birga yengamiz. Shu qanaqa bizni sayohatlar kutyapti. Qiziq bo'lsa bo'ldi. Boshim aylanib, mazam bilmayapti. O'tirishdan foyda yo'q jigarlar. Shuning uchun men bir aylanishga turdim va sizlarga yana bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Agar sizlar like bo'lsanglar, ekranlardagi narsalarni men mukofotlarni, ya'ni qo'lga kiritaman. O'shaning uchun maksimal like'larni portlatib tashlaymiz va sizlar menga donat qilib yordam berishingiz mumkin. Ya'ni mana bu ekranlarga yana kartaga donat qilsanglar, men u pulga har xil narsalar omon qolishga olishim mumkin. Nu shu va yana bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Babrelloning oxirgi videosini ostida komment yozing men haqimda va o'sha ko'rishlari foizi oshadi. Hammaga rahmat. Korchi, bilganlaringizdek, menda hozirda hech nima yo'q, ya'ni kiyinadigan narsadan tashqari hech nima. Ya'ni men suv olib ichishim mumkin, lekin hech nima yo'q. Sizlar menga yordam beringlar, like bosinglar va mana shu narsalarni biz qo'lga kiritamiz. Bular menga juda ham kerak va hozir bir yarim soat bo'lyapti ko'chada yurganimga. Isib ketdim, o'sha terlayapman asosan. Lekin bizani sel bo'y, ya'ni maqsad sari olg'a yuryapman. Chekinish yo'q, hozirda aylanib yuribmiz, vaqtni bekorga sarflamasdan. Hozir bir yangi narsalarni topamiz. Короче, charchadim, ya'ni salgina terladim, уже nima deydi, men uchun like bosib qo'yinglar va hozir endi bir примерно 1 kilometrcha yurdik, aylanib yuribman. Endi salgina charchadim, уже boshim aylanyapti asosan. Shuning uchun o'tirishga joy qidirib, hozirgi joyimizga borib o'tiramiz salgina, ketdi bo'lmasam. Короче, qanchadir masofa yurib, terlab keldim. Endi maqsad salgina shu yerda o'tirib dam olish, chunki bunday yurganda telefon ham kelamay qotib qolyapti. Syomka ham qilib terlab ham ketdim. Короче, salgina keyinroq yana bir aylanib joy topamiz. Let's go. Короче, mana bu yerga ryukzagimni qo'ydim. Salgina yotib olish nafam. Tak. Примерно так. Shuni yotib turaman, endi salgina dam olib, keyin sizlarga aloqaga chiqaman. Let's go. Короче, hozirgi holat haqida salgina aytib beraman. Instagramga reels qo'ygan edim va reelsim нормальный просмотрga qolmadi. Chota ishonchim tushib ketyapti. Ya'ni mana qurolim Instagram o'zi atmetkalar bilan Babrellodan komment olmoqchiman. Lekin chota prosmotr juda ham kam. Salgina mazam bo'lmasidan bir sovuq suvga yuzimni yuvmoqchiman. Shuning uchun bir kranga ketdik. Mana salgina omadim bor desa ham bo'ladi. Nega desanglar, men Buxorodanman va Buxoroda hozirgi oyda 40 gradus bo'lib kelayotgan, ya'ni 39-38 graduslar. Bugun 30 gradus, ya'ni salgina omadliroq kun tanladik, lekin juda ham issiq, terlab ketyapman. Salgina dezmotiv bo'ldim, chunki Instagramga video qo'ygan edim. Prosmotr boshqa videolarimdan ko'ra kam yig'di. Babrelloni ko'p kishi atmetka qilmayapti. Mani qurolim o'zi atmetka. Sizlardan iltimos, shu kirib qo'ldan kelgancha Instagram reelsimda atmetka qilib ketinglar Babrelloni. Hammalaringizga rahmat. Endi asosda vodoprovod topishimiz kerak, чтобы bir qo'lingizni yuvib olish uchun. Ketdi. Suv olmasak bo'lmaydi. Juda ham suv ichim kelyapti. Shuning uchun hozir magazinga borib suv olamiz va
proyektimizni davom ettiramiz. Nima deydi? Sizlardan yana o'sha gap, like bosinglar. Tezroq biza sovg'alana olaylik. 1 soatdan beri issiqda suvsiz yuribman. Yo'qman, yo'q, ketdik sirazi olaylik. Men ham bo'ldik o'rtoqlar, o'tib 1 litrlik. No'matrab turinglar. Короче, o'rtoqlar, hozir omon qolishimizga uydan chiqarimizga, ya'ni 2-3 soat bo'lyapti. Hozir Samiram chiqdi. Mana qo'llab-quvvatlashga bir o'zim zerikib ketdim. Mana ketyapti. Shu o'sha gap, like bosib turinglar. Hozirda bizni yo'lga qo'yamiz. Короче, o'rtoqlar, nimagadir boshim aylanib, mazam bo'lmayapti. Shuning uchun uyga kirishga qaror qildim. Bu выживаниemiz, ya'ni omon qolishimiz boshlanmasdan tugadi. Nima deymiz? Endi boshqa payt, boshqa kun olamiz degan umiddaman. Bu fragment proyektimiz tugaganidan 2 soatdan keyin olanyapti. Hamma videolarni ko'rib chiqdim. Nima deydi? Men u yerda salgina boshim aylandi, o'zi salgina uncha kasallan bo'ldim. Shuning uchun proyektni yakunlashga qaror qildim. Ya'ni men dizmotiv bo'ldim. Nimaga dizmotiv bo'lding desanglar, Instagram reelsimda juda ham kishi 200 tagina prosmotr bo'ldi. Bilishinglar uchun u soatda o'sha menda normal prosmotr bo'lishi kerak edi, lekin Instagram reelsim algoritm mana shunday meni pastga cho'ktirdi va meni motivatsiya uyushdi. Va shu bilan nima deydi, shuncha issiqda yuribman, biling deb, короче, proyektni yakunlashga qaror qildim. Keyin istoriyaga ham добавлять qilgan edim Babrellani. Babrella esa 2 soatdan beri meni istorimni ko'rmadi. Men dizmotiv bo'ldim. Bilaman, hozir bu решение ham juda bir g'alati ko'rinyapti, o'zimga ham dasalarda g'alati ko'rinyapti. Nuqay, nima 5 soatgina o'tirding, qanday ko'rishlarim mumkin? Da endi mana shunday o'ylayapman, lekin o'zi kech uni yakunladik. Lekin bu degani endi to'xtadim degani emas. Bu degani endi ochildi degani. Biz birinchi proyektimiz o'xshamadi-da. Lekin bizning boshqa proyektlarimiz ham bor. Bu proyektni albatta men rejalashtiraman. Lekin buni sizlarga ham bog'liq. Qarang desanglar, shu videodagilar 500 ta like qilib beringlar menga. Men bilaman, do'stlar tayyorsizlar, men bu proyektni men deyman qilaman. Shuning uchun 500 ta like qilib beringlar va men bu proyektni albatta qaytadan olaman. Sizlar bilan Java va omadsiz proyekt bo'ldi. Hammaga xayr.